Messining bu ajoyib goli. Nimaga u ikkinchi jahon chempionligini olmoqchi ekani yana bir bor isbotlaydi. Vaziyat Misr jarima maydonida boshlanadi. Messi uzatma beradi. To'p misrlik himoyachining oyog'idan qaytib, havoga ko'tariladi. Shu payt vaziyat tugagandek ko'rinadi, lekin eng qiziqrog'i hali oldinda edi. To'p pastga tusha boshlaganda argentinalik futbolchi akrobatik zarba bilan jamoadoshini jarima maydoniga olib chiqadi. Jamoadoshi to'pni qabul qilganda to'p juda tez kelayotgandek ko'rinadi va himoyachi to'liq tezlikda unga yaqinlashib bosim o'tkazadi. U mukammal ko'rinmaydigan to'pni qabul qilish yo'lini tanlashga majbur bo'ladi. Aynan shu paytda to'rtta misrlik himoyachi katta tezlik bilan tor bo'shliqda unga tashlanadi va futbolchi hech qanday xatoga yo'l qo'ymay, to'pni zo'rg'a eron kirgan holda yonidagi bo'sh turgan Messiga beradi. Messi to'pni to'xtatmasdan qabul qiladi va darhol uni 100 kilometrlik raketaga aylantirib, darvoza to'riga yo'llaydi. Darvozabonni hayratda qoldiradi.